Salom hurmatli tomoshabinlar. Ushbu rolikda e'tiboringizga bir necha yillardan beri teleekranlarda ko'rinmay qolgan o'zbekistonlik mashhur raqqosalar haqida ma'lumot berib o'tamiz. O'zbekiston xalq artisti Rushana Sultonova. Ushbu raqqosa 1965-yil 27-noyabr sanasida Buxoro viloyatida tug'ilgan. Hozirda raqqosa 54 yoshda bo'lib, oilasi bilan Toshkent shahrida istiqomat qiladi. Bugungi kunda u yoshlarga raqs sirlarini o'rgatib kelmoqda. O'zbekiston xalq artisti Saida Mansurxo'jayeva. Bu raqqosa 1979-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Hozirda 40 yoshdagi ushbu san'atkor o'zi tug'ilib o'sgan Toshkent shahrida istiqomat qiladi. Oilali, bir qiz farzandi bor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sug'diyona Isroilova. Ushbu raqqosa Toshkent shahrida tug'ilgan. Bu san'atkor mashhur raqqosa Dilafruz Jabborovaning qizi bo'ladi. U hozirda 40 yoshdan oshgan bo'lib, 3 qiz farzandi bor. Bugungi kunda oilasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlarida yashamoqda. Taniqli raqqosa Gulshan Qurbonboyeva. Bu raqqosa 1972-yil 12-fevral sanasida tug'ilgan. Bugungi kunda ushbu san'atkor 48 yoshda bo'lib, oilasi bilan AQShda istiqomat qiladi. Hozirda u shaxsiy studiya tashkil etgan va o'sha yerda rahbarlik qilib kelmoqda. Ko'pchiligimizga tanishroq qolsa, Iroda Ismoilova. U 1984-yil 20-yanvar sanasida Toshkent shahrida tug'ilgan. Bugungi kunda bu raqqosa 36 yoshda bo'lib, o'zi tashkil etgan raqs ansamblida faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Oilali, bir o'g'il va bir qiz farzandi bor. Aziz tomoshabinlar, agar rolik sizga yoqqan bo'lsa, unga like bosishni unutmang.